Kimga yaxshi, kimga yomonmiz. Goh mehr, goh urar domonmiz. Omonat bu tanda jonimiz, hammaga teng yoqavermaymiz. Har kimda bor turlicha fikr, kimda qahr, kimgadir kibr. Xatolik bor bilsa ham axir, hammaga teng yoqavermaymiz. Bilib bilmay qilamiz gunoh, tavba qil deb til bergan Alloh. Yaxshimiz, yomonmi evoh, hammaga teng yoqavermaymiz. Beshta barmoq axir teng bo'lmas, kim tushunar, kim buni bilmas. O'zimizga yoqamiz shu bas, hammaga teng yoqavermaymiz. Kimda mehr, kimda sabr oz, yashayapmiz qoralab qog'oz. Xulosaga shoshilmang biroz, hammaga teng yoqavermaymiz. Kulishimiz yoqmas kimgadir, yig'imizga kim qilar jahl. Beaybmasmiz, bandamiz axir, hammaga teng yoqavermaymiz. Har bir yurak orzuga makon, har kimniki o'ziga ayon. Teng bo'lishga yo'q bizda imkon, hammaga teng yoqavermaymiz. Kimga yaxshi, kimga gandamiz, kimdan qochib, kimga daldamiz. To'kismasmiz, ojiz bandamiz, hammaga teng yoqavermaymiz. Muallif Olimjon qizi.